biznes boshlashdan birinchi man bitta narsani aytib beraman. Yoshligimizda otam aytgan narsalari, o'kalar uzani, okam ukam yer, bitta narsa aytganlar haligacha shu narsa xayolimda turadi. Xuddi kecha aytganlaridek, ichadigan bitta bochkada o'sha ichadigan suv turibdi. O'shatga bir tomchi masalan najasmi, harom narsa tushdi. Ko'rib turibsan shu narsani. Lekin bir bochka suv, ani bir tomchi tushdi, shu narsani ichasanmi? Bitta bochka suv harom bo'ldi. Bu xuddi shu narsa tijoratda ham aniq. Kichkina yolg'on aralashdimi yoki kichkina harom aralashdi, bo'ldi hamma narsa tijoratingni urib ketadi. O'shanga u halollik bo'yicha birinchi o'rinda bilaman, bu narsaga yetish o'ziga ham sabab halollik. Assalomu alaykum azizlar, Mirsodiqova dasturi, ya'ni xonadoningiz mehmoni, yangi mavsumdan men o'zim juda ham anchadan beri orzu qilib kutayotgan qahramonni taklif qildim. Juda ham mashhur tadbirkor deb ayta olmayman, lekin uni brendi O'zbekistonda birinchi raqamli va eng mashhur brendning asoschisi Sherzod Muhammadaminov. Sherzod aka, taklif qilishdan avval sizlardan bir narsani iltimos qilaman. Ko'rsatuvni ko'plar obuna bo'lmasdan bexijolat tomosha qilishar ekan, obuna bo'ling, like bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bu sizga keyingi dasturlarimizni, yangi dasturlarimizni eslatib turadi. Assalomu alaykum Sherzod aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qiynalmasdan yuring. Adashmay topib keldingizmi? Topdim. Nakonetsda studiyamga chaqirdim sizni. Nafaqat studiyamga, turagensimamga. Men turagens ochgandan bir sayohatga ham chiqmayapsa. Endi xudo xolisa mana kabir tur. Mana shu bizning xonamiz, studiyamiz hammasi. Tri vadnom. Sherzod Odilovich Muhammadaminov 1984 yilning 1-mayida Toshkent shahrida ziyolilar oilasida dunyoga kelgan. U oilasidagi 4 farzandning 3-chisi bo'lib, o'rta ta'limni dastlab Toshkent shahridagi 40-sonli maktabda, keyin Respublika milliy litseyida olgan. Oliy ma'lumotga esa Toshkent kimyo texnologiyalar institutining don va don mahsulotlarini qayta ishlash texnologiyasi fakultetini tugatgach ega bo'lgan. Bugungi kunda un ishlab chiqarish texnologiyasi va tegirmonchilik sohasida yangilik va keskin burilishlar yasagan mo'tabar un ishlab chiqaruvchi 3 aka-uka tomonidan tashkil etilgan jamiyatning ta'sischilaridan biri. Oilali 4 farzandi bor. Bugungi ko'rsatuvimizda qahramonimiz bilan 10 uyi, 15 mashinasi yoki dachalar haqida emas, balki 16 yoshdan biznes olamida faoliyatini boshlab, bugungi kunda bir nechta zavod tashkil etishgacha bosib o'tgan yo'li va hayotiy tajribalari borasida suhbatlashamiz. Sizga xush kelibsiz. Rahmat. Avvalambor, yudimasdan, u yil kuttirib bo'lsam, kelganingizga rahmat. Qarang, birinchi savolim, nimaga intervyulardan qochasiz? Hozir chunki shaxsiy brand degan narsa moda bo'yapti. Ko'pchilik o'zini tanitgisi kelyapti-da. Siz umuman teskarisiz-da bu narsadan. Bu urf-odatdan, deydimi, bugungi kundagi. Nimaga? Bu kamtarlikmi, nima bu? Menda na Facebook, na Instagramda ham o'tirmayman. O'shani tinchroq shekilli menga qulayroq. Ijtimoiy tarmoqlarda rostdan hech qayerda yo'qsiz? Faqat Telegram. Faqat Telegram. O'sha ham ko'plik qotdi. O'shanga ham ertalab yozsam kechqurun javob yozasiz. Mana ko'rsatuvga tayyorgarlik jarayonida ko'p yozdim, ertalabki yoki ertasi kun javob berasiz. Ha, qo'ng'iroq qilishga odam xijolat bo'ladi. Zerkarli emasmi hayotingiz? Yo'q. Ko'plik endi shu narsani aytadi. Bir xil o'rtoqlarim ham ochgan bu anu yengilliklar, dunyo xabarlari. Lekin men o'shalardan ko'ra dunyo xabarlarini oldinroq bilaman. U masalan Telegramda novostilarni ulangan, o'shani qiziqaman deb o'qib o'tiraman. Bu tani yengilliklar bo'ladigan bo'lsa, ulardan oldin bilib olaman. Qaysi saytlarni kuzatish yoqadi sizga? Qatlardan olasiz o'sha informatsiyani. Telegramda o'sha yengilliklar kunuz bor yo boshqa o'sha yengillik saytlari. Telegramda aslida shu narsa bo'yicha foydalanaman. A farzandlaringizgacha ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishga ruxsat berasizmi yoki yo'q? Farzandlarim endi yoshroq, lekin cha yoshammi? Chiqasida yo'q. Ochtirmaganman bu narsani. Bir endi o'g'lim qiziq ochib olgan ekan. Har xil ta'sir qiladi farzandga. Hali bitta o'zini yo'liga tushib olmagan, qotiroq bo'lgan, keyin ochasan. Bir gap bor, har bir kuchli erkakni orqasida bir ayol turadi. Siz shu kunga yetishingizda qaysi ayollarni e'tirof etgan bo'lardingiz? O'zi bu iboraga qo'shilasizmi? Qo'shilaman, bu ayol onam bo'ladilar. Hech qanaqa o'ylamasdan ham aytib olaman, chunki faqat gap emas, ishdan kelganimda endi cha kechikmasam uxlab qolmagan bo'lsalar, charchab kelgan bo'lsam ham soatlab gaplashib o'tiramiz, yuring oy choy ichamiz deb. Tijoratim bo'yicha endi
bilmasliklari mumkin, nima qanaqa tijoratim bo'yicha hamma narsani aytmayman, lekin qanaqadir muammoim bo'lsa sezarlar deb bu gaplashib o'tirsam hamchi o'sha narsacha yarim soat bir soatdan keyin ismim ham chiqib ketadi. Bu yerda ish bo'yicha hamchi qanaqadir to'suvlar bo'lib qolsa shunaqangi motivatsiya beradilar. Ertasi kuni shu narsadan qanaqa o'tib ketganimni o'zim bilmayman ham-da. Kasblar nima bo'lgan? Hojonani? Moskvada MGUda o'qiganlar. Keyin o'qituvchilik bo'yicha 2 yil ishlaganlar, keyin uyda o'tirganlar bekasb olib. Men Hojonani taniyman. Men endi Shirzotgan o'zini 10-15 yildan beri taniganim uchun ham onalarini, ayollarini, farzandlarini, o'quvchilarini deyarli hammasini taniyman. Va bu ta'rifga qo'shib aytmoqchiman, juda ham kuchli oratorlar. Shunaqa bitta fikr aytib qo'yadi, o'shani aybizni shunaqa chiroyli padacha qilib qo'yadi, uni to'g'rilamaslikni iloji yo'q-da. Yana u ayoldan gaplari uchun xafa ham bo'lmaysiz-da. O'qituvchiliklari ham balki yordam bergandir. O'qituvchilik kuchli psixolog bo'ladi, lekin o'zlarini sohalarida ishlamaganlar hech qachon. Yo'q. Ishlamaganlar. Ishlashni xohlamaganlarmi yo ishlatmaganlarmi? Rahmatli adangiz. Oila bo'lgandan keyin farzandlar bilan menimcha uyda qolib ketganlar. U narsani endi men aniq bilmayman. Menimcha hech etmaganlar, men ham ishlash xohlaganmi, karyera qilishni xohlaganmi? Yo'q. Demak, azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Sezib turgan bo'lsangiz, biz Beshqayrag'och mahallasidamiz, ya'ni Sherzod degani xonadonlarga keldik. Ota hovlilari. Zvano chalamizam. Eski mahallalar. Assalomu alaykum Sherzod aka, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Kimsiz? Rahmat. Sherzod aka, yo'damaganingiz uchun rahmat. Hozir bir gap aytaman, shu yerda o'zida to'xtang. Xullas, sartaroshim, endi syomkada oldin sartaroshga boramiz, tayyorlanamiz va u yerda mana shunaqa mo'tabar uning asoschisini uyga ketaman desam, kamida Zenitmi dedi. Lekin mana ko'rib turganingizdek, eski o'zimizning mahallalar Beshqayrag'och mahallasi. Hech uy almashtirish niyat bo'lganmi Sherzod aka? Yo, almashtirish niyat bo'lmagan endi. Kattalashtirish. Kattalashtirish xayol kelgan. Katta kimdir uchun Zenit qadrli bo'lsa, biz uchun bu qadrli. Sababi bor, bekorga emas. Ko'plarda savol tug'ildi. 4 ta zavodi bor odam. Buni yuring, bir to'lib o'tirib, bu yerda turmasdan batafsil aytib beraman. Quyosh ekan. Sherzodga bu podvol. Podvol desa ham bo'ladi, bu ani o'rtoqlar bilan o'tiradigan joy desa ham bo'ladi. Bu kirib kirishi alohida, o'rtoqlar kelganda podvolga balandda bu. Uni podvolga balandligini sabab endi hozir boshdan gapirib beraman. Nima bu sizga qadrli deganingizga? Bu birinchi o'rinda ota hovli odamdan qolgan joy. Hamma har xil tushunadi, lekin bu har bir joy qadrli. Kimi 15-yil adashmasam, remont qilmoqchi bo'lganmizda, o'kukalar o'tirib maslahatlashib, buni korpusini qoldiramiz. Biz boshqatdan qursak, o'zi qadrliligi qolmaydi, chunki bu yerda odam qurib bitirib o'zlariga endi nasib qilmadi, o'tib ketganlar. O'shanga korpusini qoldiramiz dedi. O'shanda bu yerda fundamentlari ham past, eski paytdagi fundamentlar bo'lgan. Endi bu narsaga ukam qiziqib ideya bergan. Polni karkas qilib shu yerda uyni ko'tarib qo'yganmiz damkratlarda-da. Ha. Tegi hammasi bizib tashalgan, fundamenti, ustunlari, mana hozir ko'rib turgan ustunlaringiz hammasi bizib tashalib. Ha. Boshqatdan fundament qilib, keyin o'tkazilgan. Shunaqa qilsa bo'lar ekan-da. Bo'lar ekan. Baribir endi bizib tashagandan ko'ra shu narsaga qo'l urganmiz-da. O'shanda adashmasam 1.5 metr yo undan sal ko'proq pastga qazilgan bo'ldi. O'shanda katta xona bo'lib chiqdi. O'sha paytda ko'pligi aytsa hayron bo'ldi. Yana bitta savol. Remontga qancha ketgan? Bilmayman uni. Uni bilmayman, aniq ayta olmayman. Uni endi sotish uchun qilmaganmiz, o'shanga hisoblamaganman. Baribir yoningizdan ketgan pulni bilasiz-ku. Menimcha ketgan deb ayta olmayman, chunki ancha yillar bo'ldi, eslay olmayman ham. Chiroyli chiqsin deb harakat qilib qildik. Juda chiroyli chiqqan. O'sha binolar qolgan. Hozir ozgina 3-4 so'm bor odam dom quryapti-da, tushunsa-chunmasa. Nimaga hech aralashib ko'rishga harakat qilmadingiz? U ham katta biznes, u ham yaxshi biznes, havodan pul topishyapti. Shunaqa gap bor-ku, domchilar havodan pul topadi. Balkim endi havodan pul topdi degan endi gapda endi ularni o'ziga qiyinchiligi bor. Maqol bor, ota bobolarimiz ana har bir ishni qilmoqchi, har bir ishda bori tosh tarozi. Uychiligiga o'sha bilgan bilmagan odam kirishi bilmadim, shu qiziqish bo'lishi kerak menimcha. Menda ustrokiga o'zi qiziqish jamniqi yo'q.
o'shanga bu narsa bo'yicha o'ylab ham ko'rmayman. Lekin ko'p tilajinglar bo'lgan, aytishgan keling. Shu narsaga sherik qilib taklif qilib. Bu narsada men o'zimda qiziqish bo'lmaganiga bu narsa bo'yicha ham o'ylab ko'rmaganman. Hozir bitta devor yoningizda qurilish ketyapti va u xonadon ham sizniki xudo xolasa. Xudo xolasa. Aniq ketmasa ekansiz unda bu mahallada. Yo'q, ketish xayolimga kelmagan ham. Farzandlarimiz ham shu yerda katta bo'lsa, o'zim shu yerda katta bo'lganman, hech ham afsuslanmayman. Bu mahallada katta bo'lganimga, bu chunki qo'ni-qo'shnilar hammasi ahil. Masalan, men faxrlanaman, masalan, oddiy tanishingiz bo'lsa menday, mahalla faxrlansa kerak, baribir noldan ko'tarilgan bola shu darajaga yetdi. Balkim. Suvda qo'shnilaringiz topolmadim, bo'lsam so'rayirdim. Unda Sherzod aka, hozir ofisga boramiz, keyin zavod ko'rsatamiz. Bal, ha. Ketdik. O'zbekistonda o'qib, Yaponiyada karyera qilishni xohlaysizmi? Bu maqsadingizga Yaponiya raqamli universiteti bilan birga erishing. Universitetning o'ziga xos jihati, o'qish davomida yapon tilini puxta o'zlashtirib, Yaponiya bozori uchun kerakli IT bilimlarni egallaganingizdan keyin, universitet sizni Yaponiyada ishga joylashtirish mas'uliyatini o'z zimmasiga oladi. Shuningdek, bu universitetni muvaffaqiyatli bitirgan talabalar Yaponiya va O'zbekistonda tan olinadigan double degree asosida ikkita diplomga ega bo'ladi. Ushbu bitiruvchilar universitetda o'rgangan sohalar bo'yicha yapon kompaniyalariga ishga joylashadi, ya'ni universitet sizga ishga joylashish bo'yicha amaliy yordam va ish taklif qiladi. 3-kursdan yaxshi o'qigan talabalar Yaponiyaga 1 oydan 6 oygacha malaka oshirish uchun yuboriladi. Yana bir muhim gap, qabul davom etmoqda. Hujjat topshirish va imtihon topshirish jarayonlari onlayn bo'lib o'tadi. Sizotga mahallaning oti Beshqayrag'och Bedaboyami? Beshqayrag'och. Nimaga atalib qo'yilgan bu mahallaga nom? Katta 5ta qayrag'och o'sgan. O'shanga Beshqayrag'och deb qo'yilgan. Tor-tor ko'chalar, lekin biz yoshligimizda salnarroqda bilasiz, buvim uylari bordi. Mana o'sha ko'chalar katta ko'zimga ko'rinardi-da. Hozir o'tdim o'sha yerdan, bu yerga kelayotganimda kichkina bo'lib qolgan nazarimda. O'shga ketmayapmiz, biz hozir zalga ketdim. Ha, zal. Men o'sha zalni o'shni bo'ylayapman. Zal boshqa, o'shni boshqa. O'shni boshqa. Shizotga men tanigandan beri bizlar o'zbeklarning puli ko'paysa qorni birinchi chiqadigan joy qorni-ku. Har doim stroyni ko'rganman, deysiz-a. Lekin sport bilan shug'ullanganingizda xabarim yo'q ekan. Demak, sportga ham qiziqasiz. Sport endi hobby bo'lib qolgan bizga. Bu ancha yillardan beri. Orada bir hafta to'xtatib qo'ysam, bozani nimadir yetmayotgandek bo'ladi. Bu sog'lig'ida ta'sir ko'rsatadimi yoki o'zingizni hayotingizdami nimada bilmadim. Hamma narsada. Har kuni grafik qilib qo'yganmiz, 7:30 8 da. Sport boshlaymiz. Ha, nechada turasizmi? Vaqtli turaman. Chunki uyingiz bilan sport zali orasi masofasi yaxshigina. Sauna. Kim uchun dedi? Bo'sh turgan joy qolib ketdi, o'sha sauna qo'yardi. Hech o'z foydalandingizmi? Foydalanamiz. Haftada bitta kunni qilib qo'yamiz. Mashg'ulotlardan keyin kiramiz. Bu hozir binoni tomidamiz. Bo'sh turuvda o'shanda ke bitta tinajor qo'yamiz, u qo'yamiz, bu qo'yamiz. Bir to'la katta zal bo'lib ketdi. Sizdan boshqa, farzandlaringizdan boshqa yana kimni keladi bu yerga? Yo'q, faqat o'zingiz uchunmi? Yo'q, keladiganlar bor. O'rtoqlaringiz bor, keladiganlar. Lekin ayollar kelmaydi-da, nomi mo'tabar bo'lsa ham. Yo'q, yo'q. Bir to'la brand o'zi bo'lganiga mo'tabar qilib qo'yganmiz. Bu yerda endi ertalab ozgina razminka qiladigan joyi o'zi. Bu yerda dizayn kim qilgan? Loft stilda bo'lgan, adashmasam, endi men dizaynersiga tushunmayman-ku endi. Bu yerda dizayner ishlamagan, o'zi qilib tashaganmiz. Yo'q. O'zi-o'zi uni qo'shib, uni qo'shib, o'zi-o'zi qilganmiz. Hammasidan foydalanasizmi? Eng zo'r ma velosiped deshadi, lekin qorin ketqizishga. Endi bizda jiq qorin yo'q endi o'shanga. Menda bor. Kam foydalanamiz. Yo'q, hammasidan foydalanamiz. Bo'sh qoladigan narsani o'zi yana bor hali. Bir ikkita trenajyorlar kelish kerak. O'zi joy qidiramiz, qatki qo'yamiz dedim. Men ham 7:30 turib kelardim lekin. Bu yerda mehmonlar yo ish bo'yicha kimdir kelib qolsa, kutib oladigan zonamiz.
Lekin uslubi dedim, stili dedim, xuddi trenajyorni zal. Hamma narsa. Shunaqa. Hamma narsani e'tiborga olgansizlar. Qanaqadir bir sog'lig'ingiz yomonlashgandagi sportga ko'proq urg'u berganmisiz? Shunaqa bo'lganman. Yoshlikdan endi boksga, karatega bor yurganmiz. 17-18 yoshdan belim og'rishni boshlagan, grija. Grijani endi davolab bo'lmaydi deb aytib, o'sha payt sport bilan shug'ullanish etishgan. Sport bilan 1 yil 2 yil shug'ullanganimdan keyin bir xil aytadi, grijasi borlar shug'ullanish mumkin emas deb. Yo teskari, to'g'ri shug'ullansa, naborot o'sha bilan yo'q bo'lib ketdi. Agar u bu sabab bo'lib 4-5 oy shug'ullanmay qo'ysam, yana o'sha narsa chiqib keladi og'riq. Bel og'rig'i. Endi yo'q bo'lib ketmaydi-yu. Shunaqa sportmenlar, mana Xo'jayinim ham juda ko'p shifokorlar bordilar-da, keyin hatto kardiolog ham Abdurasulov ketdilar. A sportmensiz-ku shug'ullanmay qo'ydingiz, shuncha belingiz og'riyapti dedilar. Bu faqat belga emas, bu shug'ullanmay qo'ysa, organizm shu narsaga moslashib olar ekan-da, nimadir yetmayotgandek bo'ladi. Bu menda o'zimda bilaman, sabab bo'lib bir oy yo bir yarim oy shug'ullanmay qo'ysam, o't-butlar orishi boshlaydi, nimadirlar bezovtala boshlaydi. Ismalasam ham kelib shug'ullanib yuboraman. Azgina endi og'ir bo'lmasa ham kelib yugurib, tellab chiqarib yuboramiz. Mendagi 3-yillik uchun o'rgating, nimadan boshlash kerak? Men ham bel og'rig'im bor. Men hammamiz kerak, meni belim og'rishim. Juda ham ko'p nolayman bu narsada. Bizda ham trener o'zi borlar. A, special trener keladilar bu yerga sizlarga. Men hozir 10 yil, 15 yil, 20 yil shug'ullangan bo'lsa ham baribir trener kerak. Shunaqa. Bu hozir ularni o'zlari ko'rsatib turib, uni qilasan, buni qilasan deb yo'l yo'rig'ini ko'rsatadilar. Uni ishchilaringiz emas, shunchaki trener kelib, mo'tabarga aloqalari yo'q. Yo'q, faqat o'sha kelib farzandimni tanrofi qildiradilar bizani. Sezotki, mana kirib, men birinchi ko'zim tushgan narsa shu 4 ta bayroq bo'ldi. Men partnyorlaringizni bo'yladim. Yo'q, mana birinchisi O'zbekistondan keyin-da, Turkiyanikini qo'yganimizda bu zavod Abaruzi narsa Turkiyaniki, Turkiyadan sotib olganmiz. O'shanga ochilishida baribir Turkiyadan ko'p odam kelgan. Bug'doy Qozog'istondan olamiz. Lekin hech kim sherik emas-a bu zavodga, 3 ta akukadan boshqa. 4-tinchisi endi A, bu mo'tabar ekan, buni tanidim. Zavodlar o'zidan biriga keldi. Zavodni aylantirib chiqishdan oldin obedga sizlar taklif qiling. Mo'tabar unidan tayinlangan mo'tabar spets ovqati. Bo'lsa, yo'q demaymiz. Bunga yo'q demaymiz. Spets ovqati, ha, yuring. Qoya. Mo'tabar uni nonidan bo'lgan taom. Ovqatining nomi ham mo'tabar, spets ovqat. Mo'tabar pichoqlar bilan mo'tabar unlardan bo'lgan mo'tabar taomini yeymiz endi hozir. Bo'tni un ishlab chiqarish endi boshlab sizga tushuntiraman. Mana vagonlarda bug'doylar keladi. Bug'doy shotdan tushiramiz. Bu yoqqa bu bug'doy turadigan joylar, silislar. Hozir mana shu katta mashinalarda bug'doylar Qozog'istondan keladi. Vagonda. Bu yer tagida o'zi yo'li bo'ladi. O'sha orqali. Hozir yer tagida odamlar ishlayapti. Bu yoqda, ha. Silislar tagida. Bu yoqdan keyin zavodga tegirmon ichiga bug'doyni qabul qilishadi. Sherif ko'rsatasan? Yuring, tegirmon ichini ko'rsataman. Ketdi. Sherzodiki, zavodni qurish uchun mablag'ni qayerdan olgansiz? Birinchi zavodimizga kredit olganmiz. 2012 yil qanchalik endi ma'lum silib qola qolsam. O'zingizlarning pulingizlar o'zingiz oqlaganmi keyingi zavodlarni? Keyingi sana biz sirozi qurganmiz, unga ham baribir kredit olingan. Chunki talab yaxshi bo'lgan, ularni kutib o'tirmasdan ikkinchisini ham sirozi qurganmiz. Unga ham qancha ketganini aytmasangiz kerak. Yo'q, birinchi sir bo'ldi, ikkinchi sir bo'lib qolamiz. Bo'ldi. Sezotaka, xodimlarni ishga olayotganda shaxsan o'zingiz suhbatdan o'tkazasizmi va nimaga ahamiyat berasiz xodim tanlayotganda? Har bir xodim bilan o'zim suhbat qila olmayman. Endi zavodga keladigan ishchilar bo'ladigan bo'lsa, zavodda bitta o'zini direktori bor. Boshqa yo'nalish yuzda bo'lsa ham o'zini rahbari bor. Ularni o'zi suhbat qiladi. Ishlagandan keyin bir oy ishlaydimi, yarim oy ishlaydimi, keyin suhbat qiladi. Sezotaka, men bilaman nimaga aynan sizning brendingizni nomi mo'tabarligini. Lekin oddiy tomoshabin bilmasligi va bu savol tug'ilishi tabiiy. Tomoshabinlarimiz uchun shu ma'lumotni bering. Zavod ishga tushguncha Qozog'istondan uni olib kelib sotganmiz. Zavod qurdi, ishga tushgan yaqin nom tanlash vaqti keldi. O'sha paytda ko'plar tegirmon ko'p bo'lmagan. Qozog'iston yoki o'shani Rossiyaga ularga o'xshash nom qo'yishadi. Bizda nom bo'yicha men hayolimga ham kelmagan mo'tabar nomi o'shda o'tirganmiz.
okam ukamman. Nima nom qo'yamiz deb. Okamdan bu ideya chiqqan, mutabar qo'yamizmi deb. Mutabar nom onamning ismlari. Ikkinchidan bu unga ham to'g'ri keladi, mutabar tabarruk qilingan deb turib. Hammamizga yo'qqa. O'sha bilan shu mutabar bo'lib ketgan. Bu mutabar nom qo'yganimizda juda ko'plar boshida qanaqa nom qo'ydinglar? Bu tekstilmi yoki kiyim-kechakmi? Nimaga mutabar qo'ydinglar? Sal unga mosroq nom qo'yinglar. Bu tani qo'yganlarga o'xshatmasdan turib o'z-o'zi qo'yganmiz, birinchi o'zi nom o'zani. Hozir menimcha ko'p ko'rasiz. Ismli, nomli unlarni ko'payib ketdi. Shahzod aka, o'zi bu yerda anchagina savolim bor va hammasi zavodning ichida edi, lekin zavodda shovqin-suron bo'lgani uchun xonangizga kirib oldik. O'zi bu sizning xonangizmi? Bu yerda kelganimda akam, ukam, men faqat o'zi o'tiradigan xona. Direktorskiy ko'rdingiz bu yerda. Men o'shanga odam rasmlarini osganmiz zavodga. Odam rasmlarini ko'rib bitta narsa esimga tushdi. O'tib qolganlardan keyin odamlarda shunaqangi fikr bo'ldiki, bular bo'ldi, cho'kyapti. Bu chunki orada bir ikkita mashina sotilgan joy bo'lgan. Bu mashinalar qarz to'lanish uchun sotilgan-a? Shunaqa ham bo'lgan. Ha. Qarz to'lash uchun ham, tijorat uchun ham ozgina kerak bo'lgan. Qo'shnilarning orasida shu narsa bo'lgan hamki, uylar sotiladi deb 3 ta 4 ta odam chiqqan. Endi men hozir kimligini aniq esimda ham yo'q. Men uyda bo'lmaganman, ishda bo'lganman. Ovozi qilmagansiz, sotish niyat bo'lmagan. Yo'q, sotish to'g'risida gap so'z ham bo'lmagan, xayol ham bo'lmagan. Bu odamlarning o'zidan kelib chiqqan fikr, bu narsasini sotdi, bu znachit yaqin uyni ham sotar ekan deb turib, shu darajada bo'lgan. Onangiz yuragiga tegandi. Faqat onam emas, endi o'zimga ham yaxshi holat bo'lmagan bu narsa. O'shanda onamga aytardim, ona bu narsalarga ahamiyat bermay, xudo xolasa bu vaziyatdan chiqib ketamiz. O'g'ilga eng zarur suyanchiq kerak paytda otangizdan ajralgan ekansiz. O'sha yoshgacha otangizdan nimani o'rgandingiz? Otasizlik nimani o'rgatdi sizga Sherzod aka? 20 yoshimda odam o'tgan bo'lsalar, hayotga bizani yoshlikdan o'sha tayinlab bo'lganlar. Birinchi ochgan do'konimni 16 yoshimdan ozgina o'tgan paytim bo'lgan. Un do'kon ochgan. Bu yerda kichkina do'kon bo'lmagan, optik do'kon bo'lgan u yerda. Ko'p narsani o'zimga yuklab qo'yardilar. Hayotda xat hujjatlar, hamma narsasi. U payt endi xat hujjat firmalar kam bo'lgan. Patent ochganmiz. O'zim borib ochganman patentda, o'zim nomimga. Yarim yildan keyin bir tekshiruv kelganda patent ko'rsatganman. Patent ko'rsatganimda o'sha inspektor chepami degan. Patent chepa deyiladi. Men u payt bilmaganman. Yo chepa emas, hammasi zakoniy deb aytganda shunday bo'ldi. 16 yoshligingizga borgansiz-da. Yo, ha, bu shu darajada bilmaganman-da. O'ta tekshirib bo'lgan, endi hammasi yaxshi. Shu darajada o'zimni tashab qo'yganlarki, hayotga o'sha tayyorlashga bo'lsa kerak deb bilaman. 20 yoshimda o'tgan bo'lsalar, otamdan keyin ish bo'yicha birga ishlagan odamlari ishonchsizlik bilan qaragan. Bir yosh bo'lganmiz edi, bu anu kichkina pulli narsa emas, o'tdan mol olish kerak. O'shalarda endi ozgina qiyinchilik bo'lib, kelgan keyin hammasi joyiga tushib ketdi. Bugungi kunda ular bilan munosabatingiz qanaqa? Ular bilan endi salom alaykumdan o'zi qolgan faqat. Ishlash bo'yicha endi boshqa insonlar bilan ishlaymiz. Mana hozir o'tib ketganlariga otam 20 yildan oshgan bo'lsa, haligacha qaysi mehmonlar bo'lsa ham baribir yo akukalarimiz ham baribir shu yerda yig'ilamiz-da. Oka men masalan chiqib ketgan alohida uchastka qilib. Shu yerda tug'ilgansizlarmi hozir shunda? Yoshlikdan o'sganmiz, tug'ilgan joyimizda boshqa. Birinchi go'rbangsa tarafda turganmiz. Necha yoshga ko'chgansizlar bu yerga? Men o'zim 2 yosh yo 3 yosh bo'lganman. Tug'ilibsiz desa ham bo'lar ekan, o'tdi. Mahalla deylar ham qarindoshlik bo'lib ketganda hammasi yaxshi tarafi bu mahallani endi menga yoqadiganim. Boshqa odam kamdan kam ko'chadan began odam kelib qoladi. Nabodo sotiladigan bo'lsa ham yon qo'shnilar oladi, yo'q, shu mahalladan kimdir oladi. Began odam mahallaga kam keladi. Deyarli asl toshkentliklar deb bu mahallada. Asosiy ro'zg'or otangizda bo'lgan, uning qishoqchon ishlamaganlar, sizlar ham 20, 21, 22 yosh bola bo'lgansizlar. Ketma-ket farzand oringlar 1-2 yoshlik farq bilan-da. Onangiz qanchalik qiynalganlar, bildirganlarmi qiynalganlarni? Chunki birdaniga yoningda tog' deysham turgan turmush o'rtog'ing ketib qolsa-da, xuddi anti millionlab tashab ketsin, lekin baribir u qo'rquvda, bu ush to'g'ilni qanaqa uylantiraman, hali hech kim uylanmaganida u payt uylangan. Bitta kez uylanganlar. Xo'p. I opera uzatgan masalan. Opam turmushga chiqqan. Ya'ni ikkita o'g'il bor bu yerda. Endi u yuk 100% bir zili foiz yuk onangizga tushardi-da. O'sha qo'rquvni qanaqa yengganlar?
Yo, bu taraflama menimcha onamda qo'rquv bo'lmagan, onamda shu darajada ishonch bo'lganki, men o'zim ham aytardim, ona bu narsa bo'yicha o'ylamay, xudo xolis, men o'zimga shu darajada endi ishonardimki, yo'lim tayin bo'lmasa ham, hammasi yaxshi bo'lishiga odam o'zidi ichida ishonch bo'ladi, o'sha ishonch bo'lgani uchun bu narsa bo'yicha endi finans taraflama endi Yo, aytaman, finans tomonlama qo'rqmaganliklar aniq, siz turibsiz, akangiz turibdi, ukangiz turibdi. Lekin baribir U narsani endi bildirmaslikka harakat qilganlar, baribir endi yosh ketganlardan ham qiyinchilik bo'lgan. 50 yosh bo'lganlar. 50-51 bo'lganlar. Baribir ham yosh bo'lganlar, alamlarni olgan paytlar bo'lganmi? Yo'q, alam olish o'ta tursam, bu yerda shu darajada odam qarilarki, bu yerda mani nastroyim ham yo'q bo'lsa, yo'q, faqat men emas, uyda okam-ukammi. Ko'niga qarab turib gaplashadilar, ayolimga shu narsani aytaman, men onamdan Hatta shu urgan senchi shu narsani. Har xil vaziyat bo'ladi. O'shanga qarab turib, ko'nizani ko'tarib gaplashadilar. Chiroyli gap o'zi bilan tushuntirib qo'yadilar bo'ldi. Noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa, chiroyli gapiradilar, o'sha narsani o'zi yetadi o'zi. Faqat menga emas, hammamizga. Kelinlar tanlashdachi, qanaqa bo'lgan bu jarayon? Sovchilar orqali bo'lgan. Endi men o'zimnikini aytadigan bo'lsam, akamnikiga ham o'yin topganlar. Menda ham o'yin topganlar. Kezi o'zi topganmi o'zim bilaman. Erkarov. Shu xarakteringiz bilan onangiz topgan qiz, xo'p, ona deb uylanganmisiz? Onam so'raganlar, ko'ningizda kim bo'lsa, yo onasi topganingiz qaysini aytsangiz? Topganlar, ko'rganlar, shu ko'ylarga yoqqan. Onangizga ishonib uylandingiz. Onangiz achingan paytlar bo'ldimi yoki siz achingan paytingiz bo'ldimi? Nimaga? Shu qizga uylanganingiz. Yo, yo, bunaqa narsa bo'lmadi. Onangizda ham bo'lmadimi? Bo'lmagan bo'lsa kerak. O'zi qanaqa qaraysiz? Erkak kishi o'zi topib uylanishi kerakmi yoki onasi topganiga sizga o'xshab qop deb uylanib ketish kerakmi? O'zi topgani o'ziga yoqayotgan bo'lsa, uydagilar yoqadigan bo'lsa, bu narsani to'g'ri deb bilaman, chunki onamni o'zlariniki adamlashib birga o'qishgan. Uydagilar keyin shu dodamga rozi bo'lishgan. Qaray, Lyubov Markov bo'lmaganmi? Siz yosh ko'rgan qizga ko'zingiz yetmaganmi keyin yashab ketishga? Yo'q, yo'q, unaqa narsa bo'lmagan ham. Bo'lgan bo'lsa, endi harakat qilgan bo'lardim. O'shanga men onamga aytganman, ona menda ko'z ostimga olgan hech kim ham yo'q. O'zingiz qarang, qaysinga aytsangiz, ko'ningizga yoqsa. Keyin birga qaror qilib? Keyin bitta ko'rishib qaror qilib, xolis nasib bo'lgan bo'lsa bo'ladi. Ayolingiz bilan qanaqa tanishgansiz? Xo'p, onangiz sovchi bo'lib olib borganlar. Sizga yoqqan birinchi uchrashuvni eslay olasizmi? 2 marta yoki 3 marta uchrashganmiz. Nima bitta xarakter shu qizdagi, o'sha qizi xarakteri shundoq ilgandek bo'ldi, ona roziman degansiz. Aytayotganingiz bitta o'sha xarakter yoqqan tarafi. Nima desam ham xo'p degani. Hozirgacha ham aytaman, men jahlim chiqib har xil vaziyat bo'ladi. Urushsam ham yo nimadir desam ham xo'p desa, 1-2 soatdan keyin yo 3-4 soatdan keyin o'zim bilaman o'zi. Xato gapirib qo'ysam bilaman u narsani, o'zim joyiga kelib qoladi hammasi deyman. Ayolingizni ko'p kuzataman-da baribir. Uyiga borganimda yoki o'sha surishtirganimda ham juda ham kamtarin qiz. Ko'pincha shunaqa holat bo'ladi. Eri birdaniga boyib ketsa, ana ko'p qizlar bosab tisarim bilmay qoladi-yu. Unaqa narsa yo'q-da. Hech erkaklik qilaman shartda. Menga mana ikkisi olib bering. Eng qattiq erkaklik qilib so'ragan narsalar nima bo'lgan ayolingiz? Ayolimni shu tarafini hurmat qilamanki, bunaqa narsaga ana so'rasa ham o'ziga kerak narsa so'rasa ham xijolat bilan so'raydi. Bunaqa ana siz aytganingizdek u narsalarni so'raganda endi turtib olam deb to'rtta bolam bor deb o'tirmayman bo'lardim hozir. A boshda gelik so'raganlarda. Boshda gelik so'raganlar. Morparas mas bo'lganlar uchun ham uylanib yashab ketgan ekansiz-da. Bu ham muhim erkak kishi uchun. Juda muhim endi. Kimlardirga endi hozir farqi yo'q. Mayli, shu bilan qanchadir yashasam deb qilib yotganlar, ko'plar aldanib qolyapti u narsani ham ko'ryapmiz. Qilib yashayapti, 1-2 oy yashab turib keyin. Ovorishyapti ham. Qaytarib ovorishyapti ham erkaklar. Qilib yerib qo'yaram. Unaqalarni ham kuzatyapmiz. Keling, men hozir siz bilan bilasizmi bir mavzu haqida gaplashmoqchiman. Bu qanchalik sizga qiziq? Ishchilaringiz orasida ham yosh yigitlar ko'p, uylanadigan, uylangan yigitlar ko'p. Domlalar bugungi kunda mahr haqida juda ham bir keng to'xtalib, qizlarimizning miyasiga shunaqa chiroyli quyib qo'yishyapti. Qo'pol qilib aytganda, ana student boladan yelik so'rashyapti.
gelik qilib bersang, men senga tegaman yoki uy olib bersang, men senga tegaman. Mahrga katta-katta mahrlar so'rashyapti-da. Masalan, boshqa davlatlarda bunaqa mahr so'rashadi. Yigitlar 30-35 yoshda. Men bilaman, o'sha Dubayda ham, Hindistonda ham ko'p bir musulmon davlatlari o'zi pul topgandan keyin. Ana, o'zi olib bera olgan. A bugungi kunda bizada 30 yoshli bolalarga qiz berishga qo'rqishadi. Tinchlikmi buni? Ertaga xotini chiqib kelmaymi tushunmadi. 20-25 yoshgacha bo'lgan bola o'zini oyoqqa hamma sizdagi 16 yoshda do'kon ochmagan-da baribir. Sizdagi mehnatkashlik kam baribir hamma har xil sharoitda bo'lishi mumkin-da. Bemalol talab qo'yishyapti. Siz shu talablarga munosabatingiz. Va ko'p ajrimlar ham shu narsaga to'ydan oldingi bir to'y bo'lmasligi sabab bo'yotgan narsa ham shu bo'yapti. To'ydan keyin ham samanga va'da beruvding, tog'larni va'da beruvding, qani o'shalar degan narsa bo'yapti. Demam yoshlardan so'ralayotganda endi kamroq-ku bu ko'proq uchraydigan narsa bu o'sha ajralgan o'sha 30 dan keyin ikkinchi oila yoki o'shani boshqacha o'shalarda talab ko'p bo'yapti. Talab emas o'shani usloviyasimi menga uy olib berasan, menga uni olib berasan, uni olib berasan. Men shu narsaga yurayotgan odam ham ko'p, ayol kishini endi so'rash haqqi bor. Albatta. Lekin bir xil qizlar bor. O'zi pravasi ham yo'q, lekin o'sha aytganingizdek mashina so'raydi. Gelik, oddiy mashina emas, gelikdan kelishyapti. Bular o'zi gelik ichini ham ko'rmagan bo'ladi, yo boshqa narsa bo'ladi. Nima buni aytmoqchimanki, bu ikkinchi oila shunaqa qilayotganlarda ko'proq uchrayapti. Bu narsa meni fikrim bo'yicha bu yaxshilik olib kelmaydiki, bu yoqdagi qizlar ham shu narsani ko'rib o'sha narsa yaxshi ekanda, ikkinchi oila bo'lish yaxshi ekanda, yo'q. Ikkinchi xotin bo'lish yaxshi ekanda degan. Ikkinchi xotin bo'lish yaxshi ekanda degan qiziqish ushalarda paydo bo'yapti. O'shanga yarasha ertangi o'ziga ham sal ishonib ajrashsam, o'tdi. Bunaqa sharoit bor ekan-ku deb turib, ajrashsam ko'payapti men fikrim endi. Shunaqa. Men ham kuzatuvlarim shuni ko'p. Nikoh o'qiganda ham domla so'raydi, o'sha mahrga kelishib oldinglarmi deb. Lekin 20 yoshli bola qattiq beradi. Yo'q, 23, 24, 25 yoshli. Bu endi oila qilish endi cho'zilib ketadi-da, kattaroq narsa so'ralsa. Savol tug'ilyapti-da menda. 20 yoshli bola hatto bitta kaliya yoki zirey uzi olib berishga qurbi yetmaydi. Masalan, u talaba bo'ladi-da, hammani ham qurbi yetmaydi. 85% odam qurbi yetmaydi. Ota-onasi olib beradi. Mahr ota-ona olib berish haqqi bormi-ki? Bizning paytda ham o'shani tilla buyumlar zirey uzuvlar berilgan bu narsa bo'yicha. A bitta uzuvga tegib ketgan ekan mana. Hozir shu narsa ja o'jiga chiqdi. Ya'ni ikkita narsa urib bo'lgan. Qizlarga mahr so'rash, ana dinni pesh qilib turib. Ikkinchisi erkaklarga dinni pesh qilib turib, eplasa-eplamasa ikkinchi, uchinchi xotin olish. Urib bo'lgan narsada. Va bu ko'p ajrimlarga olib kelyapti. Avlodning kelajagini qo'rqityapti-da bu. Aytganingizdek, qizlar yengil, undan ko'ra yoshi kattaroqga gelik olib beradiganga turmushga chiqadigan narsa bo'ladi. Yaxshilik olib keladigan narsa emas-da bu. Ko'p qizlar ajrashib bo'lsa ham, keyin bu yog'ini ertangi baribir ma'lum. Kimgadir shunaqa ikkinchi bo'laman. Onsaroq bo'ladi. Shu narsa ko'payib ketdi hozir. Men ko'p qizlarni mana shu narsadan qaytaraman. Qanaqa yosh qizlarni aynasi, 2 ta 3 ta bolali borlar endi peshanasi-ku, lekin yosh qizlarni mana shu narsaga yoki bitta bolasi bilan masalan qarindosh urug' bo'ladimi, o'rtoq bo'ladimi, singlarim o'rtoq bo'ladimi, tegmaydi ikkinchi xotin. Chiqadi tengi. Ajrashgan, xotin o'lgan yoki bir uylanmagan yigitlardan chiqadi. Darro ana bitta marojna bersa ikkinchi xotin bo'lib tevolmagan deyman-da endi. Mahallalar maktabidan u yoqqa o'tishga sabab nima bo'lgan oldin? Boshidan o'sha ko'kchada o'qib, keyin u yoqqa o'tganim, u yerda o'sha payt ingliz tili kurslar ko'p bo'lmasdi bizda. Hozir endi ko'payib ketdi. Mutaxassislar kamida. Mutaxassislar ham kamida, o'qitadigan joylar tayinlaydigan kurslar ham kamida. O'tta o'shanga ingliz tiliga qaratilgan edi. Ukam ham o'sha yerda o'qigan. Otangizmi, oyingizmi ko'proq bu narsaga e'tibor berishgan? Ilm olishinglar. Ilm olish o'ziga otam e'tibor qaratardilar. Lekin o'qish bilan barobarda siz o'sha yoshligingiz bilan ish bilan ham bir chalg'itib qo'yganlar. Maktabga borib kelgandan keyin ortiqcha pul ham berilmasdi. Endi yo'l kiramizga yarasha otamni tijoratga qiziqtirib kinalik o'zida o'qishdan keyin kelib, kechroq bozorga chiqib, topgan pul o'zani yig'ardi. Bozorda nima sotardingiz? Orqa hovlida bizani kichkina fermacha qo'ygan edi-da, tovuq bo'lar. Tuxumini olib chiqib, o'zi sotib, puliga yemlarini olib, keyin pulini yig'ib, yana ko'paytirib turardi. Tuxumdan yaxshi qoladi, bilaman.
yaxshi biznes. Bu endi menimcha tijoratga qiziqtirish yo'llari bo'lgan bo'lsa kerak, o'sha bilan qiziqib, bozorga chiqib, uni kichkina bo'lardi. Lekin pishitgan-da bu hayot bilan. Pishitgan, bu birinchi bozorga chiqqanim 12 yosh bo'lsam kerak. Kastor bolangiz o'ziga o'xshaydimi? Mashaga yo'nalishdi. Tilga qiziqish, mehnatga qiziqish. Buliga men ko'proqni o'qishiga e'tibor qilaman. Hech yoshligingizda o'ylaganmisiz? Shunaqa omadli bola bo'laman, shunaqa o'zim xohlagandek ishlarim yaxshi bo'ladi deb. Ko'zingiz yetganmi bu narsaga? Yoki anu ish jarayonida, sam protsessda bu narsa bo'lib, shu bilan birga o'zingiz ham ulg'aydingizmi? Kimdir orzu qiladi-da yo'lda. Shu narsalarni niyat ham qiyaman, orzu ham qiyaman. Anu to'g'ri yo'lda orzu qilib harakat qilish bu o'zi juda katta yutuq ekan bu narsa. Yoshlikda o'rtoqlar bilan gaplashganda ham shu narsani aytsam kulishardi. Faqat orzu qilib o'tirishdan emasda endi hozir endi kimdir aytishi mumkin, men nima orzu qilmayman, orzu qiladiganlar ko'p. O'shanga yarasha endi mehnati ham bor, harakati ham bor. Yoshligingizda oyingizga nima mashina olib berish orzu qilgansiz? Hozir bolalarga Captiva beraman, oyi sizga uni beraman, buni beraman deydi-yu. Xayolingizdagi narsalardan ham ortiq bo'lib ketdi. Mashina bo'yicha. Orzuingizga erishib bo'ldingiz, moliyaviy tomondan. Yoki bo'lgan sari bo'g'iz keladimi odam? Yo, yo, yo. Keyingi zavodimni qurishim bu yana anu ko'proq pul topaman degan ma'noda emas. Sportivni interesi bu. Ha, bu o'zi interes. Men biznesman ko'zi bilan savol tayyorlashim kerak edi. O'shanda bir juda ham bir katta tadbirkor ko'rsatuvini ko'rganda, u insonga shunaqa savol berdi. Men o'sha savolni sizga bermoqchiman deb. Agar hayotda qaytadan tug'ilganingizda bugungi kunda xuddi shu Sherzod bo'lish xohlarmidingiz? Qaysi tadbirkor ko'rganingizni ham bilaman. Odam aytgan gaplari to'ppa-to'g'ri, shuncha narsa bo'lsa ham e'tibor yo'q. Xohlagan narsamni qila olmayman, xohlagan payt xohlagan joyimga keta olmayman. Endi biz u darajaga yetmaganmiz o'shanga. O'z-o'zani pozitsiyamiz yaxshi. Lekin bugungi kunda tadbirkor deganda hozir umuman hech qanaqa bir tadbirkorlikni qoyillatib qolmagan, biznesi yo'q odamlar chiqib bu haqida gapirishyapti-da, haqiqiy tadbirkorlik, haqiqiy bir O'zbekistonga foydasi tegayotgan, xalqiga foydasi tegayotgan tadbirkorlar jim chetda kuzatib turibdi-da. Jurnalist sifatida bu meni ham g'ashimi keltirib, kerak gapirish kerak bunaqa. Hayotiy bir tajribasidan kelib chiqib, bugungi yoshlarga aytish kerak, o'nda kursda o'qib millioner bo'lib qolmaysan. O'zing qo'lingda kitob olmaguncha, ilm olmaguncha, mehnat qilmaguningcha, o'sha aytganingizdek, eng kuchli maktabi nima? Biznesi. Esimda bor, bitta odam bilan ishlaganmiz. Otamdan keyin ishlagan o'zida. Kichkina abiyamda ozgina ishlangan. O'shanda hisob-kitobida xatolik o'tganda, o'shanda aytganim esimda bor. Uni namorot davriyasi oshib turib, katta-katta keyin o'zi men bilanlar u bilan ham ishlashni boshlaganmiz. Aytmoqchi bo'lganim, agar o'shatda o'sha kichkina pul ko'zimga ko'rinib turib, bo'ldi o'zi hisoblayapti-yu, o'zini hisobiyu deb turib, o'shanda o'shani innamay qoldirganimda baribir u narsaga chiqib keladigan narsa. Halollik juda katta yutuqqa erishishga sabab bo'ladi. Qanchadan beri sport bilan shug'ullanasiz? Hozir shu haqida ta'kidlab o'tdingiz. Bu shug'ullanish sog'liqdan tashqari bugungi kunda urf bo'lgani uchunmi yoki qizlarga yoqish uchunmi? Yo'q, hech kim yo'q shuna emas. O'zim uchun, o'zim sog'lig'im uchun orada tekshiruvdan o'tib ham turamiz. Kardiolog ham aytadi. Sani yuraging shunga moslashib bo'libdi, sportivni yuraydi. O'shanga nima to'xtatib qo'yish ham mumkin emas dedi. Sportni qaysi turi bilan ko'proq shug'ullanish yaxshi ko'rasiz? Haftani bo'lganmiz, bir kuni faqat o'sha ko'rsatdi men bu kletkanchida aralash jang. Jang. Nima edi, bo'y bet pravilmi? Shunaqa. Bitta trener keladi, shu narsa bo'yicha ustasi. Ikkinchi kuni bitta fitness. Tosh ko'tarish, boshqa narsa. O'shanga bir haftadan hammasini bo'lib qo'yganmiz. Haftada 3 marta kelasan butga? Haftada 6 marta kelaman. Har kuni ekanda unda? Har kuni ertalab 7:30 da shot. Bo'y bet pravil dushanba, seshanba, fitness chorshanbacha. Yana bo'y bet pravil. Chizadavat kunara qilasan. Haftada 3 kun unisi, haftada 3 kun buni. Asadbek tegirmonchi ham shunaqa har kun 6 kun keladi. Yo, uniki kunara. Ertalab ham o'qish ko'pincha bo'ladi. Marg'i kunlar kechqurun musobaqadan chiqadigan joyi bor, o'sha yerga boradi. Ikkinchi o'g'lingiz necha yoshida? 5 ga to'ladi. Hali kichkina ekan, unda uni nimaga qiziqadi deb so'rash kerak. Asadbek, demak, bugungi kunda faqat ko'proq kichkina ham keladi shu yerga. U ham keladimi? Kichkina ham kelib turib shu yerda yugurib, aytganini qiladi. O'zida qiziqishi bo'lgani uchun o'zi
ertalabdan turib olib, men ham ketaman deb keladi. Rioya qilasizmi dietaga? Yo'q, yo'q, dietaga jamnaqa. Rioya qildi deganda shirinliklar kam, yo kechqurungi ovqat yo'q. Kechqurungi ovqat endi vaqtliroq bo'lsa ham hozirgi paytda 6 uzoq 7 bo'ladi. Menga bitta dieta o'rgatdingiz. Bir hafta faqat suv ichish. Bu dietani endi biz amallab qildim. U ko'p o'rgatganlarim qila olmadi. Faqat suvda vodniy dieta deyshadi. Biz ham o'zaqda doktor o'rgatgan edilar. Hech qanaqa sog'liqqa zarari yo'qmi? Foydasi bor. Zarari yo'q. Yo'q, foydasi bor. Bu etgandan keyin bir hafta hardan masalan yeb turgan vitaminlaringizni yemay qo'ysangiz, suvni o'zini kuchi yetadimi? Vitaminlar qo'shilgan suvlar bor. Bizda aptekalarda sotadi. O'shanaqa suvlardan ichib, bu doktor aytganining o'zi bilan to'xtalmay, internetdan pulni ochib o'qib chiqdim bu narsani. Juda katta foydasi bor ekan, men o'zim sezdim. Men 10 kun qildim shu narsani, faqat suvda. Kuniga endi eng kamida 3 litr suv ichish kerak. 10 kun ovqat yemasdan faqat suv ichish. Necha kilo tashlaysiz? 10 kunda 12 kilodan sal ko'proq tashladim. Boshingiz aylanmadi, nervni bo'lib qolmadingiz. Boshida 2-3 kun bo'lar ekan, keyin nervni bo'lishga xoli zamon qoladi. Kuchingiz ham yetmaydi? Ha, kuchingiz ham yetmay qoladi. Keyin oshqozon kichkinalashib qoladi-yu. Azgina-azginada. Agar o'sha bo'yicha shirinliklarni kamaytirib, to'g'ri ovqatlansa, o'sha kerakli vesingizda qolib ketar ekansiz. Ortiqcha yo ketadi. Zalga bormasdan ozishi zo'r usul-a bu. Bu narsani oz uchun qilmadim, sog'liq uchun juda katta foydasi bor ekan. Nima o'zgarishdi bo'ldi sizda o'shanda? Terida sezilar ekan, teri yoshardi, hamma narsada. Juda ko'p narsada. Odam keyin yurganda yengil yurar ekan, foydasi juda ko'p ekan. Bir qiziq siz internetdan ochib o'qib chiqsangiz, endi men hozir hammasini sanab bera olmayman. Internetda asosan meditsinaga oid narsalarga qiziqib ko'rar ekansiz, ko'p gaplashib sezdim bu narsani. Bu dieta bo'yicha emas, boshqa narsa bo'yicha ham ko'p doktorlar ham aytadi. Siz doktormisiz deydi. Men diplom yo'q doktorman deb hazillashaman, bu o'zimda qiziqishim bor meditsinaga. Tegirmonchi bo'lmaganingizda kim bo'lardi? Shifokormi? Shifokor bo'lmasam kerak, chunki qondan qo'rqaman. A, yo'q. Lekin qiziqishim bor, qattan. Bu dalgajitillar qatta uzoq umr ko'radiganlar Yaponiyada ekan. Nimaga deb bir o'shani o'qib chiqqanimda, yoshlikdan maktab paytidan buni o'rgatishar ekan bu oshqozon. Bu qasdir o'shani choraydami, endi bilmayman. Oshqozon nima funksiya bajaradi? Nima ish qiladi? Nimaga javob beradi? Keyingisi masalan jigar. Jigar nimaga? Shu bolachalar o'zining organizmini bilar ekan-da. O'rganadi. O'rganib biladi. Men o'zimda sal boshim og'risa, mana bu yerdan davlini o'lchaydiganlar bor. Davlini agar oshib ketgan bo'lsa, zuluv qo'yib yuboramiz, yo'q, bir xillarda kleksan qo'yib yuboramiz. 6 oy, 7 oy tekshirib turaman. Faqat yurak emas, ko'p shey. Hozir ikkita yoningizda klinika bor va yoningizdagi klinika oshqozon operatsiyasi bilan shug'ullanar ekan. Bugungi kunda urf bo'lgan oshqozonni oldirish, balonchik yutish, shunaqa operatsiyalar odamni semiravotdi, maza qilibdi. Shartta oshqozonni kestiravotsiz. Qanaqa qaraysiz bu narsaga? Bu irodasizlikmi ko'proq? Balkim. Hamma narsangiz bor-da, bundoq qarasa-da. Lekin erimasdan 7:30 da har kuni kelib bu yerda shug'ullanish bu uchun iroda kerak-da. Bu yerga specialni trener etib qo'yganmanki, u kelib kutib qolmasin, baribir kelishga o'zimni majbur qilib qo'yganman-da. Bir xillarda o'ylayman, uxlab qolgan bo'lsa trener, mana uxlab qolaman. Bir xillarda ham uyqusi ketib odam charchab, kecha soat 4-5 da uxlagan bo'lsam ham keyin ertalab bilaman kelganini yetib kelaman. Oshqozon kestirish bo'yicha bu menimcha anu oshqozon kestirib sog'lom yurganlar kam bo'lsa kerak. Men ham deyarli ko'rmadim. Chunki buni rabochkalar ko'p bo'ladi. Eshitganmiz, oshqozon oldirgandan ko'ra men hozir aytayotgan dietamni qilib ko'rsa, kim bo'lsa ham 10 kun hech narsa ovqat yemasdan faqat suv ich. Qora ochda suv ichadi. 3 kun asabiylik buziladi, kim bilandir urush orasizlar, kim o'zingizga kelib olsa, kim xolilik bo'lmasa ekan. Lifehack. Yo'q, bu suv ichganda ham uni ani qora ochganda faqat suv emas, eng kamida 3 litr suv ichish kerakki, bu qon quyulashib ketishi mumkin. O'sha men o'zim ham internetdan o'qib chiqib so'rab bildim. Bu ani suv ichkiz kemay ham qoladi. Majburlab 3 litr suv baklashkalarda ovolardim. Bugun shuni ichishim kerak edi. Men onamga aytdim, qo'rqib ketdilar. Opa shunaqa qilsa bo'lar ekan. Sen tasavvur qilsam, u ovqat yemasding, opa yog'ingiz ko'p erib ketadi deb ko'ndira olmadim. Bu yog' zo'r er ekan. Oldingi yil boshladim bu narsani. Har qanchada qilasiz bu narsani? 6 oyda. Har 6 oyda 10 kun shu dietadan qilasiz. Jo 10 kun emas, oxirgisi 7 kun bo'ldi. 7 kunda ham yaxshi natija bo'lar ekan. Bo'yingiz bilan kiloingiz qanaqa? Bo'yim 1.87 adashmasam. 90 kilo atrofida yuraman.
zinadan chiqdingizda xansiramadingiz. 5-chi tashmi, nechinchi tash? 5-chi. Biz hamma yoshlar xansirab qoldik. Biz ham har kun chiqib ko'nikib qo'yamiz. O'shada sport bilan shug'ullanganingiz bilamadi. Bugun Gulbahorga ko'p yursa foydasi bo'lar ekan. Odam umri uzoq bo'lar ekan. Mana Amerika 90 ga kirgan odamlar nima san qilgansan? Uzoq umr yashash uchun desa, men ko'p yurganman, har kuni ertalab kechqurun ko'p yurardim. Debdi. Desam Gulbahorga katta opamga. Mashina urib ketsa-chi deydi. Pas men chiqmaydi de undan. Yurish foydasi juda ko'p. Onam ham ertalab suv bo'yiga yurishga chiqib 10 km yuradi. Yo'q, hojona ham iroda mashinada o'zi ham qilamasin qilaladi shu ish. Qoldirmasdan chiqadi har kuni. Yomg'ir qorda ham qoldirmaydilar. Puli ko'p erkaklarga, ayollar ko'p ishqoz bo'ladi. Sizda hech ayollar bilan muammo bo'lganmi? Bugungi kunda ko'rganmiz aktyorlarni orasida ham, bir siyosatchilarni orasida ham, biznesmenlarni orasida ham oilasi turib, bir qizlar bilan nimadir bo'lib qolyapti-da, keyin qizlar sharmanda yoki sharmisoq qolyapti-da. Yo'q, tansirasa bu narsa bo'lmagan. O'zingiz qanday qizlardan o'zingiz asriysiz qani? Voy, aytdim-ku, sotsiyetlarda yo'qman deb, Instagram, Facebook. Ko'chada yurasiz, kafe, restoranlarda yurasiz, katta davralarda yurasiz. Kafelarda kam-kam. O'zingiz ehtiyot qilasizmi? Baribir odam o'zini ehtiyot qilishi kerak-ku. Ehtiyot qilamiz. O'g'lim kichiklarligidan bilardiz, oldimda olib yurardimki, baribir erkak kishi yanishib qolishi mumkin. O'sha yonimda yurardiki, olib yurardim bu narsalardan uzoq yurishga. Ko'z oldingizda bola istaladi. Ko'z oldim, men 4 ta farzandim bor, bilasiz. Naqadan uzoq yurishga harakat qilaman. Ko'p aytganingizda juda ko'p eshitaman, bilaman, tanish bilishlar orasida harakat qilamiz ehtiyot bo'lishga. Qiz baribir o'zidan o'zi bir ijtimoiy tarmoqlarga chiqib, sharmanda qilishga harakat qilmayapti-da, ba'zi bir erkaklarni o'sha alamdan qo'yapti. O'sha boshida va'dalar beriladi. Hamma narsa qizam vrodi ko'ngandek bo'ladi hamma narsagide, keyin el bermo jon bermo bo'ladi, keyin talashib qolishadi. Yoki bir aytganini qilmay qo'ya qoladi. De shundan kelib chiqib alamdan chiqib gapiradi de. Yo'q, bunaqa narsalardan uzoqdamiz bu narsa. O'zi va'da berishdan qo'rqasmi? Kimga masalan? Farqi yo'q, kimga bo'lishi qat'iy. Yo'q, yo'q, endi har xil. Bu hozir aytayotganingiz bo'yicha u narsa bo'yicha endi va'da bermayman. Endi har xil endi ishda bo'ladi va'da berish. Bu endi har xil yo'nalishda. Qiziqqonligingiz bilaman. Siz xarakterim odamsiz. Xarakteristik bu xususiyat yoshligingizdami yoki hayot zarbalari tufayli orttirilgan fe'lmi? Bu endi menimcha tug'ma bo'ladi. Yoshlikdan bilaman endi. Lekin bu hayotda bu narsa sekin-sekin kuchayib borar ekan. Chunki yon atrofdagilar yolg'onlanib ko'rib, insonlarni ko'rib bu narsa bari kuchayib borar ekan. Lekin bu yoshlikdan bilaman, chunki men hozir ahamiyat beraman. Farzandlarimni masalan 3 yoshli farzandim o'zida sezaman shu ona narsalarni, xarakterim bu bola endi. Kichikligidan o'z bilinadi bu. Tug'ma bo'lar ekan bu narsa. Ko'pgina mansabdor boy kishilarni farzandlarini kuzatganimizda ularni farzandlari otasining davlatiga ishonib qo'pol qilib aytganda quturib ketayotganini kuzatyapmiz. O'zingiz farzand tarbiyasida oltin o'rtalikni topolyapman deb o'ylayapsizmi? Bu birinchi savolim. Va qiz tarbiyasida nimaga e'tibor berish kerak? O'g'il farzandga tarbiyasida nimaga e'tibor berish kerak? Bu tayin hech kim ma'no oltin o'rtalikni topoldim deta olmasa kerak, lekin bu narsa ko'p ota-onalar farzandini nima xohlasa shu narsani olib berilyapti. Jiyanim chastiy maktabda o'qiyardi. Tug'ilgan kun qilindi, o'tirish qilib berildi kafeda. Endi hammani farzandi endi ma'lum kim nima xohlaydi. Tug'ilgan kunga sinfdoshlari keldi, 2 sinfli paytida. Bu yerda o'shanda ahamiyat berdim. Endi qo'lida hammasini endi yaxshi telefon. Ofitsiantni odam o'rnida ko'rmasdan 2 sinf bola. 2 sinf bola bu shu darajada jiyaningiz qotdimi shu ishi? Yo'q, jiyan emas. O'sha sinfdoshlar. Sinfdosh. Shuni ko'rib okam ham kelgan u. Yo'q, bu oddiy maktabga o'tkazib qo'ya qolay. Chunki shunaqangi men o'zim o'shani qarab turib g'ashim yetadiki, chaqirib o'sha kichkina bolalar o'sha inson sifatida qaramayapti. Ko'plar ahamiyat bermaydi, farzand kichkinaligida bolam erkak toy deb ertingni katta bo'lgandan keyin shu aytayotganingizda har xil pul bergandan keyin bo'lar bo'lmas yo'lga kiradi, har xil narsa iste'mol qilishni boshlaydi. Bu yoshlikdan sal qattiqroq ishlash kerak deb bilaman, mening fikrim. Men endi o'zim farzandlarimniki ham bilas, ertalab maktabga borib keladi, keyin bo'sh vaqtini umuman qoldirtirmaymanki, mana keladi, 1 soat choy poyin ichib dam oladi, keyin ingliski, keyin IT, keyin sport. Hammasida endi aytaman, bolam bu narsaga prosta bormagin deb, hamma narsa shu borayotgan narsalaringni sport bo'yicha birinchi bo'lgan. Ertangi musobaqaga chiqasanmi, nimaga chiqasan?
kichkina-kichkina musobaqachilarga chiqishni boshlagan. Ha, uningdan sportsmen chiqadi lekin. Bu yerda endi o'sha narsani bilaman farzand. Rasam mehnatga o'rgatasiz, bilasizmi? Mehnat qilishga, nafaqat o'qib bilim olishga, qora ish ham qildirasiz. O'qishdan keyin orada 2 soat, 3 soat boshqa ishga ham bergan edim yoshligidan. Borada o'tda bu narsalarni masalan tahlilda qarashadi. Bu nimagaki bir xil aytadi, farzandingni shunaqa qo'yib qo'ydingmi deb turib, yo'q, salanim, kibri, mamali bo'lishi bor. Bu narsa endi kichkina bolalarda bo'lib qoladi endi. Otasi endi masalan yaxshiroq mashinada yursa, o'sha narsasi bo'lmasin deb turib, o'sha joyga joylaganman ishlab. Hozir necha yosh Asadullar? 12 yosh. 12 yoshli bolani 2 soatga bir magazinga yordamchi qilib berganlar, u yerda ham kassaga yaqinlashmaydi, faqat bu yerda ishlan qiladi. 11 yoshda boshlaganmiz, 1 yildan beri shu. O'zim ham Biyolada o'tirmoqchida bir ikki marta ahamiyat berdim. Butani pul keladi, bu narsani tahlida yo boshqa narsa qiladi. O'ylayman o'zim ham mana. O'g'olimikan deb o'ylayman, odam baribir. Bolangiz rahmingiz keladi. Bolamga rahmim kelib, lekin shu narsa qancha rahmingizga kelib, qancha avaylasa ertingni o'ziga qiyin bo'ladi-da. Chunki biz yoshligimizdan odam shu narsani o'rgatganlar, bu mana o'ziga tashlashlari hayotda qiynalmasin deb turib qilganlar deb shu narsalar. Yoshligimizdan hozir oddiy aytayotganim, darajada xat hujjatlar bo'yicha biz hozir endi 16 yoshli bo'lamiz, bu narsani tashlab qo'ya olmaymiz, ayo. Agar men o'zim ham hozir tashlab qo'ysam, bolam nima qolsan deb turib tekshirib o'tirsam kel. Adam shunaqa tashlab qo'yganlarki, oddiy arenda dovgorini qatdan qilaman deb qidirganman. Unda yo'l-yo'r ham ko'rsatmaganlar, o'zing top deganlar. Shu yerdan joy topasan derdilar, shu egasini qatdan topib, qidirib borardim, qatdan shuni topsam bo'lardi. Yopib turgan joyi shu egasini borib topib, o'sha bilan gaplashib, pulini kelishib turib olib, mana endi finans taraflama yordam qilganlar. Lekin qatim qo'l bo'lib bizani ishlatganlari hozir shu yurish o'ziga shu qiyinchiliklar sababdan. Qaysi o'g'il ko'proq adizlarga o'xshaydi? Uch o'g'ildan. Ukamni hamma ko'rsa odamga o'xshatadi. A xarakterchi? Xarakterlari ham menimcha shu ukamga o'xshagan. Ukam ko'proq o'xshasa kerak. Unda erkaroq ham bo'lgan ekanlar-da? Erkaliklari endi bilmadim men. Bo'lmagan bo'lsa kerak endi biz endi ota sifatida ko'rganmiz. Bolani kichik yoshdan pulga o'rgatish yaxshimi yomonmi? Shu ishlaguncha masalan pul bersam, olmagin degan narsalarim bor mana bu. Kichik fast foodli ish yo bola u narsani kamaytirgan yoki masalan shirinlik marojniylarni kamaytirgan. O'zi xohlagancha ishlatadi. Ishlatadi. Pulingiz. Mani pulim. Bu endi bu yerda ishladida endi qancha beradi? 500 ming berar, 600 ming berar. Bu keyin menga yetishi xijolat bo'lgan endi oysiga yetibdi. O'zimni topgan pulimmi? Ishlatgim kelmayapti deb yig'ib yurib haligacha ham yig'adi. Ota-onadan olgan boshqa bu o'zi sal mehnat qilib topgandan keyin o'zi qadrliroq. Qadrli. Mani ko'rsatuvimda shunaqa tabletka masalasi ko'tariladi har doim. Zaharlanayotgan yoshlar ko'p. Katta dargoh rahbarisiz-da, o'zingiz ham kuzatasizmi ishchilaringiz orasida yoki bir katta davrlarga kirasiz u yerlarda? Yo'q, bu ishchilarning orasida bizda bu narsa juda qattimki, bu narsa ishxonada aroychada ham pullar juda kam, tabletka masalasida ko'p, juda ko'p hozir eshitamiz bu narsani. Ko'p bu narsaga kirayotganlar samatsan kasb pastroq bo'lib kirayapti. Kirgandan keyin bo'ldi bu narsa o'sha o'zini dunyosi, o'zini hayoti, o'zini zo'r deb o'ylayapti-da o'shanda. O'sha narsani qo'ygandan keyin o'zini zo'r deb bo'ladi. Bu lekin ani hayoti, bularni kelajagiga qaramayapti-da, hozirgi kun bilan yashayapti-da. Irodasizlikmi? Irodasizlik bu. Bundan chiqib ketgan odam bilasizmi? Bu narsada tanishlarim yoki tanishimi, tanishi ham bu narsa iste'mol qiladi, ya'ni yo'g'u. Chiqib ketsa menimcha bo'ladi. Bu mavzu haqida ko'p gaplashaman, ko'p ichida yuraman va ko'rsatuvlar tayyorlash uchun klinikalarga boryapman, ko'ryapman, klinikalarimiz reklamasi ketyapti, lekin chiqib ketganlar yo'q. Men 100% chiqib ketdim deganlar yo'q. Agar bo'lsa, qarindosh, urug', tanish bilishlaringiz orasida albatta izohlarda yozinglar, yaxshi bo'lardi. Chiqib ketish o'ylash kerak emas, u kirish o'ylash kerak. Kirish, ha, kirayotganda o'ylab qilish kerakki, bu qatgacha boradi. Bu o'sha iste'mol qilayotganlarni 10 yil, 15 yil, 20 yildan keyin shunaqa iste'mol qilib zo'r bo'lib ketganlar bormi? O'sha narsani o'ylash kerak-da. Hayotini o'g'il qilish kerak emas yoshlar. Erkak kishining obro'sini nima to'kadi Sherzod aka, sizningcha? Erkak kishining obro'sini endi menimcha faqat endi ayol kishi to'ksa kerak-da. Sizdan juda ham saxiy va qo'li ochiq inson deb bilaman. Bu odatingiz hammaga nisbatanmi yoki ayrim odamlarga qilinadigan inonmi? Odam tanlaysizmi demoqchiman. Kerakli odamlarga nisbatan. Kim u kerakli insonlar? Bir xil insonlar bor. Juda ko'p uchraydi, yordam qilinadi. Nima talablama, mayli endi tijorati bo'ladimi, o'shani tijoratimga deydimi, yo'q, bu ishiga qarz so'raydi. Bular o'zani ko'plar kasb qilyapti, oddiy holat. Bu narsani oladi,
hech narsa bo'lmaganda ham hazm qoladi. Unaqa insonlar men yaqinim bo'lsa ham o'sha kengal katta emas, kichkina summa so'raganda ham yoki yordam so'raganda ham u narsaga yo'q deyman. Gapingiz davom ekan. Qarz qaytarilishi bilan go'zal. Qarz oldi berdi muomalasi qanday ketadi sizda? Kimdan olishni yaxshi ko'rasiz, kimga berishni yaxshi ko'rasiz? Umuman qarz olib qaytarilmagan holat ko'p bo'lganmi sizda? Sizdan o'z qarz so'rashadimi yoki shunda ay Sherzod anaqasi kamayib qolmaydi? Yo'q, yo'q. Nafaqat ham bor. Qarz so'rashadi, keyin menda shu narsa borki, qarz so'raganda muhlatini so'raymiz. Bir oygami, qachongacha? Shu muhlatini aytgan. Mabodo o'sha muhlatni bera olmasa. O'shani aytmoqchimanki, mayli muhlat bir oy emas, bir yil qo'yar. Lekin o'sha muhlatdan o'tgandan keyin bu agar aytib qo'ysa, bo'ldi, mana shu narsa sal qiynalyapma, yoki men buni qanaqadirini beraydi, qolgan ozgina cho'zilsa, u narsa bo'ldi, shu yo'lida ketaveradi. Innamasdan turib aytganingizdek hozir mayli, shunga qarab qo'ygan joyi bormi deydiganlar ham ko'p bo'lyapti. Juda ko'p. Ularga endi o'zi qatim qo'llik qilib bo'lsa ham ber deb ovlamiz edi. Siz qarz so'raganmisiz hech kimdandir? Bu nima sabab bo'lgan o'shanga? Yo'q, qarz so'ralmagan. Davlatdan olganmi qarz deyman faqat. Qarz faqat davlatdan olganmiz. Siz ham chiroyli qaytarasizmi qarzni davlatga? Davlatga chiroyli qaytaramiz. Qaytarmasa ham bo'lmaydi. Nima sizga hali zavod tashqaridan ko'rsatgan narsamni hozir ko'rsatib tushuntirib beradi. Bo'ldi. Bu xonada turib tegirmonni ishlab chiqarish jarayonini boshqarsa bo'ladi. Birinchi bug'doy kelishidan boshlab bug'doy vagonda kelyapti. Vagondan keyin bug'doyni silislarga tashiladi. Silisdan o'sha laboratoriya belgilab bergan klasslarga qarab turib silis belgilanadi. Undan keyin pomolniy partiya qilib turib tegirmonga tortiladi. Har bitta o'tayotgan mahsulotimiz sorozdan o'tadi. Undan keyin tozalash bo'limi magnitli aspiratordan o'tadi. Undan keyin mana bug'doyni toshlar kelib qoladi. Toshlardan aralashmadan tozalanib, keyin silisga joylanadi. Tegirmonning ichida silis. Bitta sortga qarab o'zi ajratib oladi. Sortga qarab ajratiladi. Moyka jarayoniga ketadi bu yerda. Moykaga tushadi. Bug'doy yuviladi. Bug'doy yuvilgandan keyin yana tozalash etapidan o'tib turib, silisga tushadi. Yo'da silisda 12 soat tindiriladi bug'doy. Bug'doy o'ng bo'lishi uchun faqat tozalanadi, oxiri maydalanadi. Maydalanadi? Bo'l, o'ng tayyor. Yo'q, davlat tomonidan belgilab bergan vitamin, minerallar bor, temir moddasi. O'sha birinchi sortga qo'shiladi, undan keyin oliy navga qo'shiladi. Bu majburiy. Har bitta jarayonda o'ng bo'lishi shunaqa qiyinmi? Shunaqa qiyin. Qoy. Noyayotganlar endi bular qanaqa qilib chiqayotgan? Oson noyayotganlar endi chim oladi. Ma'nosi. Ma eng yaxshi ko'rgan mahsulotim nomi. Unni faqat oliy navli bug'doydan qilasizmi yoki arpa, jo'xori, suli kabi o'simliklardan ham ishlab chiqarasizmi? Men birinchi marta ko'rdim mana bu zavodingizga kirib. Ayniqsa mana dekoratsiyada shunday aniq tiniq ko'rsatilgan. Endi ko'plar shuna qo'yiladi, bug'doydan maydalasa un chiqib qoladi deb o'ylaydi. Shuncha etapdan o'tishini mana hozir endi siz ham ko'ryapsiz. Ha. Bu yerda yo'q, biz zavodda qolsa faqat bug'doydan un chiqaramiz. Jo'xori, arpa niyati bor keyinchalik bu chiqarish jo'xoridan. Bizda talab xalq hal o'rganmagan bu narsaga. Bu sizga oddiy aytdim, qora un haqida yarim yildan oshdi chiqargan o'ziga. Buni endi odamlar tushunishni boshlayapti. Bizda tushunmagani uchun hech kim chiqarmagan bu narsani. Biz endi shu narsani chiqardi, qora navi. Talab bo'lmagan bu unga. Yo'q, talab bo'lmagan. Bu narsani endi odamlar tushunishni boshlayapti. Bu foydali jihati juda ko'p. Qora unni. Qora unni. Chunki qora nonni sevib iste'mol qilamiz-da. Qora nonni bu mazasi ham. Nazarimizni semirtirmaydi u nomizani. Rostdan ham semirtirmaydi. Foydali jihatlar juda ko'p. Endi bu narsani faqat novvoylar emas, konditorlar ham olishni boshladi. Mana qora pechenyelar chiqarishadi, qora nonlar chiqarishadi. Endi bu bunga talab ko'payapti. Keyin yana bitta narsani ko'rdim. Hech qaysi korzinkada, hech qaysi magazinda sizning mahsulotingiz yo'q, mo'tabar un yo'q, nimaga? Bozorga e'tibor qildingiz-da. Faqat ulgurjiga ishlar ekansizlar-da? Ulgurjiga ishlaymiz. Endi bu bo'yicha ishlayapmiz, yaqin kunlarda xudo xolisa ko'rasizlar. Magazinlarda paydo bo'ladi. Aziz tomoshabinlar, blogerlarning tili bilan aytganda, chesni o'tsib olmoqchiman hozir. Mo'tabar un haqida. Ishonchli unlardan 5-6 yildan beri shunday ishlatamiz, postoyanni.
qimmat emasmi bu novoylar uchun? Yo'q, endi masalan hozirgi summaga qaraganda 1 milliardga ketyapti hozircha. Hammasi yaxshi joyida. Farqi nimada? Boshqa un bilan mo'tabar un. Endi boshqa unlarga qaraganda buni sifati ham yaxshi. Keyin mag'zi ham shirin. Talabga javob beradigan holda hozirgi paytda. Reyting bo'yicha shu, reyting bo'yicha. Reyting bo'yicha reytinglarni ham bilasizmi? Reyting bo'yicha 1-o'n turibdi hozircha yaxshi. Mo'tabar unlari yaxshi, sifatli, a'lo, nonlari chiroyli chiqadi. Hamma shu mo'tabar undan ishlatishadi. Hamma deganda hamma novoylar. Novoy qiynalmaydi unchi. Xamir qilishda ham, tandirda ham, har tomonda. Yaxshi tomon bu. Nech yil novoychilik qilgansan, ko'pincha mo'tabar ishlatgan. Sifatli narsa bari, yaxshi bo'lsa, novoy ham qiynalmaydi, sotishga ham qiynalmaydi, har tomonlama bo'ladi. Ro'zg'orga ham yaxshi. Hech qopdan bir elikdan o'tkazganingizda bir nimadir chiqib qolganmi qo'yingiz? Chiqmagan. O'zi shundoq ham o'tkazadi, baribir qarash kerak. O'tkazmagan taqdirda ham hali hech narsa chiqmagan. Men javob beraman. Javob berasiz. Mo'tabar uni uchun men javob beraman. Mo'tabar juda ham yaxshi. Chunki hamma shuni ishlatadi. Bunaqa joy reklamaga muhtoj emas. Ko'p zavodlarga kirganman. Juda ham ko'p. Ko'p tashkilotlarga kirganman, lekin bunaqa ozoda joyi ko'rmaganman. Bu kimni talabi ko'proq? Sifat yaxshiligi uchun qilganmiz-a. Nafaqat bug'doy yuvilishi, masalan, hozir ikkinchi etajga chiqqanda ko'rsatdim. Bu bug'doyni rangi boshqacha bo'lsa ham tozalab tashlaydigan apparatda. O'zi ham 3ta bosqichdan o'tar ekan-da bug'doy. Tozalanish bo'yicha. Tozalanish bo'yicha men hozir ko'rishimcha 3ta etapida. Yo'q, ko'p. Bu tepalarda ham bor. Bu tozalaydigan, toshi bo'lsa toshini oladigan. 4ta zavod bor Sherzodga. Biz hozir bittasini ko'rdik. Har bitta zavodga necha yildan vaqt ketgan? Fundamentdan boshlab noldan boshlab ishlab ketguncha bo'lgan yil. Bu mash hozir kirgan zavodingizga 1 yildan ozgina ko'proq vaqt ketgan. 1 yil 2 oy bo'lsa kerak. 1.5 yil yetib bormagan. Bu fundamentdan boshlab tayyor mahsulot chiqquncha. Ba'zi bo'lgani 1 yil yetib bormasdan ishga tushirgan o'zi ham bo'lgan. Xodimlar bilan o'zaro munosabatda xarakteringizdagi qaysi jihat murosa qilishga yordam beradi? Qaysi biri xalaqit qiladi? Faqat zavod xodimlari bilan emas, ko'plar bilan menga o'zimga xalaqit qiladigan narsa. Hayotda endi ko'p shu narsaga duch keldim. Yaxshi gapirib, yaxshi munosabatda bo'lgandan keyin ishonib, subordinatsiya yo'qolib qolishi bor ekan. Yaqin borishim ko'pincha qiyinchilikni keltiradi. Bir kunda necha soat ishlaysiz? Tadbirkorlik vaqtini menimcha o'lcha olmaydi, inarmerini grafik deydi-ku. Agar tegirmonchi bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? U sizga shunaqa taxallus yoqadimi? Men sizni hattoki Sherzodga tegirmonchi deb saqlab qo'yganman-da. Yo'q, ko'plar aytadi tegirmonchi deb. Biznes qilganda faqat biznes qiladi. O'zimni ko'rmaganman boshqa sohada. Faqat endi tijorat sohasida. Tadbirkorlik faoliyatida sunniy to'siqlar bo'lishi tabiiy. Bunday to'siqlardan qanaqa o'tgansiz? Hozir ancha yo'l ochib berilganda tadbirkorlik ham bar o'tirib odamlar shu ani to'suvlar bor deb o'tirishimiz menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. To'suv faqat odamning miyasida bo'ladi menimcha. Hech bankrot bo'lganmisiz? Va u vaziyatdan qanaqa chiqib ketgansiz? Yo'q, vaziyatdan chiqib ketish ayta olmayman, chunki bankrot bo'lmaganman. Bir ikkita tegirmonlarni eplay olmagan odamlar haqida ham bilaman-da, ochgan tegirmon boshlashgan, lekin eplay olmasdan. Katta biznesmenlar ham hattoki bu sohani bilmasdan turib boshqa sohadan kirishadi. Sifatida, savdosida ko'plar qiynalib turib ishlamayotganlar ko'p bo'lyapti bu narsa. G'ashingiz keladimi sizni sohangizga umuman tushunmagan odamlar kirib kelsa? Yo'q. Farqi yo'q bizga. Mualliflik huquqi bizda ishlaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Mualliflik huquqi ishlaydi, lekin uni baribir o'zini topish o'zi kerak. O'zbekiston katta, Toshkentda bo'lmasa ham, masalan, Buxoroda bo'ladi, yo boshqa Surxondaryoda. Daje shunaqa holatligi duch kelamizki, Navoiylardan shu mo'tabar qopini yig'ishadi-da, ichiga arzon un solib, tikib unda ham oqlovda ham yolg'on bormi? Yolg'on aralashtirishadimi? Qo'rqmang. Hozir endi qo'rqishdan uzoq bo'lib qolganmi odamlar? Bu yaqinda 1.5 yil bo'ldi adashmasam, departament bilan o'sha tadbir o'tkazilganda Buxoroda bo'ldi. O'zbekistonning ko'p hududlarida bo'ldi. O'tta 5 qop chiqadi, o'tta 400 qop chiqadi. Ichiga boshqa arzonni solishadi-da, mo'tabar qopiga sotayotganlarni ham ko'p uchrayapti bunaqalar. Xo'p, qopni qayerdan oladi? Navoiylardan yig'ib oladi. Bular Navoiylarga iltimos qiladi. Chiroyliroq qilib ochib bergan, kesmagan deb. Qimmatroq sotib olib. Shunga ham o'tishdimi? Bu narsaga qattiq qarab turib, tadbir o'tkazildi.
shu departament xodimlari bilan juda ko'p joydan chiqdi. Demak, buni shunda o'tkazib yubormaysiz, beparvolik qilmaysiz. Agar bilsangiz, oxirigacha kurashib, ularga isbotlab berasiz, to'g'rimi? Bu narsa noto'g'riligini kerak bo'lsa. Biz sifat bo'yicha shuncha ishlayapmiz, ta'sir qiladi-da bu. Hozir u yerda kimdir bilmaydi bu, hozir haqiqatan mutabar aynibdi deb o'ylaydi. Buxoroda bo'lgan ishda foydalanishga yaroqsiz deb ekspertizalar chiqarib bergan. Bundan hozir bitta odam zaharlanib qolsa, bu bizaga minus bo'ladi. Sizga yomon ko'rgan savolingizni beraman, shu savolni bermangin dedingiz, lekin men beraman. Chunki odamlarga qiziq, menga ham qiziq. Birinchi millioningizni necha yoshda topgansiz? Ja, millionni vaqtni qilmang. Milliard. O'sha yoshlik paytingizda o'sha necha yosh bo'lgansiz? 18 yoshda o'zim mashinani o'zi topgan pulga mashina olganmiz. Mercedesmi deb? Yo'q, Mercedes 21 yoshda bo'lgan. Nechta mashinangiz borligini efirda aytmayman, nechta uylaringiz borligini aytmayman, lekin Jiguli voqeasi menga qiziq. Birinchi mashinangiz Jigulimidi? 76-yil. Birinchi mashinani 17 yoshda olgan ekanman. U paytda endi 08 degan mashina bo'lardi. Birinchi mashinam shu bo'lgan. Volgam bor. Ha. Halam bormi shu Volgangiz? Volgam haydarmagan, yurmagan Volga. Jiguli bor paytda bu menda diske sotadigan magazinlar bo'lardi. O'sha yerlarga borib, o'sha paytda Mercedes diskasini ko'rardim. O'rtoqlarim kulardi, "Ey, nima qilasan, Jigulida yuribsan?" Niyat qilibdi. O'sha 1 yil o'tmasdan o'sha paytda endi ja moda bo'lardi, zaychik. Mercedes bo'lardi. O'shani olganman. Nimagadir ishonib emas, bu o'zimga ishonib, xudo xolasa shu mashinani olaman. O'shani yasatishga ko'rib yurganman oldindan. Hali mashina yo'q, lekin ko'rib yurganman. Sizdan agar dars o'tsangiz, zo'r motivator, zo'r psixolog chiqadi. Motivator ham psixolog ham bo'lmay qo'ya qoling. Tadbirkor bo'la qoling. Tadbirkor o'z bo'lib qola qolinglar. O'rtoqlar meni ko'rsatuv tayyorlashda eng qiynalgan narsam Sherzod ekan, o'zingiz ham ko'rib turibsiz, juda ham kamtarli. Nu amalladik dedi. Kelajakda men bloger yo'q, showman bo'lib ketsam hammasiga siz aytib bo'lasiz. Masababchi bo'laman. Meni ko'rsatuvdan shunaqa bo'lib ketyapti. Endi bu qiziqib tag'im ham yoqib endi shunaqa bo'lib ketmaydi. Nimaga? Kema faxrlanib yuraman, prodyuserlar bo'lganmi Sherzod ekan deb. Nima tadbirkor siyosatdan uzoq bo'lishga harakat qiladi? Endi boshqa yo'nalish, tadbirkorlik boshqa, siyosatdagi yo'nalish umuman boshqa. Men o'zimning shaxsiy fikrim, siyosatga kiraman degan odam yoshlikdan o'qib yo'nalish umuman boshqa bo'ladi. Tadbirkorlikda bitta xato qilsam, bu faqat o'zimga, ishxonamga, o'zim kompaniyamga. Siyosatda endi xato qilish qiyin narsa. O'shanga mas'uliyati juda katta deb bilaman. Odamni pul o'zgartiradi deshadi. Sizni pul qanchalik o'zgartirgan? O'zgaradigan odam pulga qaramaydi deb bilaman. Tijorat qilib o'zi topib yoki o'zi ishlab topgan odam kamdan kam o'zgaradi. Ko'proq ani o'zgaradiganlar otasini puliga yoki yengil kelgan pullarda o'zgarib qolishadi deb bilaman. Pul topish bab yo'li oson emas. Qiyinchilikni ko'rib, bu narsaga erishgandan keyin o'zini bosib yursa kerak. Men ham shunaqa deyman, mana shu mana yo'lda studiyamiz. Agar kimdir mashinasini g'irchilatib o'tib ketsa, aytaman, adasini puliga olganda, deyman. O'zining puliga olgan odamlar o'zini bosib olib, haydashi ham boshqacha bo'ladi-da ularni. Shunaqa. Hatto mashina haydash bir madaniyatini ham bilib olsa bo'ladi. Sizot kets bilan o'sha intervyuga tayyorlash jarayonida bir ma'lumotni eshitib qoldim. Bu 20 yil oldin bo'lgan adangiz sizni shu bitirgan oliygohingizga o'qishga kirish uchun bir mashinani, mashinaga yetadigan pulni atagan ekanlar. Va gaplashib ham qo'ygan ekanlar, lekin siz adangizga "Yo'q, menga undan ko'ra mashina olib bering, men o'qishga kirmayman" degan ekansiz. Nima bilan tugagan o'sha voqea? 20 yildan oshdi bu voqeaga. Shunaqa bo'lgan. Tanishlar bilan gaplashganlar. Puli bo'yicha esimda yo'q, yaxshi pul edi o'sha payt. Eshitib turib, maktab bitirgandan keyin, "Yo'q, ada, bunaqa pulga bo'lsa men kirmayman undan ko'ra. O'sha pulga mashina ola qolay" deb turib, "Yo'q, o'qiysan" deb turib, maktabni endi a'lo baholarga bitirmaganimga sizga ishonch kamroq bo'lgani? Kirobiydi deb o'ylaganlar. Safarga ko'p ketardilar. Safarga ketishlaridan oldin obodini tanishtirib ketdilar. U yoqda yashab bitta odam bilan. Safar ketganlardan keyin borib sekin atmi qilib kelganman. Adam aytardilar, u paytda endi sotvilar bo'lmasdi, u faqat o'shani. Namashni telefonlardan 8 orqali chiqib gaplashardi. O'zim kirganman. Don bo'yicha bilmaysiz, tajribangiz juda ko'p. Boshqa tadbirkorlikka ham hech qiziqib ko'rganmisiz? O'z yoshlikdan biz un sohasida ishlaganmiz. Bu sohada o'qiganim uchun emas,
bu tegirmon qilganim. Lekin boshqa sohaga ham qadam qo'yganmiz. Masalan, men ko'pini bilmayman. Men faqat tegirmonchi deb bilaman sizni. Bu narsa joyiga chiqib olsam, keyingi yil o'sha intervyularda xudo xohlasa gaplashamiz. Intervyuda ham gaplashamiz, xudo xohlasa. Qarang, tegirmon bo'yicha emas, o'sha ish bo'yicha gaplashamiz. Xudo xohlasa. Demak, yangi bizneslar boshlashga qo'rqmaysiz? Yo'q. Biznesga endi hozirgi paytda har taraflama sharoit imkonlar bor paytda endi qo'rqib biznes boshlagan odam biznes qachon yurmasa kerak. Juda ko'p insonlar bor. Qadam qo'yishga qo'rqishadi shu tijoratga. Unaqa bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bu narsa bo'lsa nima bo'ladi? Ketini o'ylab turib. Men shunaqa insonlarni ham bilaman. 20 yil, 25 yil oldin mana kritika qilib o'tirgan odam hozir ham shu narsada o'tiribdi. Tijorat qilsang bu narsa bo'ladi. Yoki bu mana bu ishga o'zingni ursang keyin mana bu yo tarafi bo'ladi. O'tirgan odam o'tiribdi. Tijorat, biznes nomi bilan qo'yin, barib tavakkal. Institutga kimyo texnologiya institutida o'quv ko'rgazma texnoparkini tashkil qilgan ekansizlar. Hech shunaqa bo'lganmi? Talabalar, ijtimoiy qiynalgan talabalarni kontraktini to'lab berishga to'g'ri kelganmi? Bunaqa vaziyat ko'p bo'lgan, haligacha bo'lib keladi. U qo'ldan kelgancha biz yordam qilamiz. Endi bu narsani qilingan yordam endi gapirilmaydi-yu. Bu texnopark o'tda ochishdan maqsad institutda kadrlarni muammo, hatto o'zidagi kadrlarni ham o'sha yerda o'qitib, kerak bo'lsa kontraktdan to'lab berishga kecham tayyormiz. Ko'plar havas qilib ko'rsatuvni ko'ryapti. 13 yoshdan beri mehnat qilar ekan, shunaqa katta zavodlari bor ekan bu bolani deb. Sizda o'qishni xohlab qolsa kurs ochasizmi? Yo'q, bu kursda men nimani o'rgatishim mumkin bu? Men qaray, umuman biznesga yo'l o'rgatyapti. Ko'plar aytadi anu. Farzandim shogird qilib olgan deydi. Yo, bu qanaqasiga bu? Bu ani biznesmenlar biladi deb bu narsani. Shogird qolib nimani o'rgatishim mumkin? Bu yerda biznes qilaman degan odamni o'zi birinchi o'rinda o'ziga ishonch bo'lib boshlasa, biznes boshlashdan birinchi men bitta narsani aytib beraman. Yoshligimizda otam aytgan narsalari, aka-ukalar uzani, okam-ukam yeb bitta narsa aytganlar haligacha shu narsa xayolimda turadi. Xuddi kecha aytganlaridek, bitta bochkada o'sha ichadigan suvin turibdi. O'shatga bir tomchi masalan najasmi, harom narsa tushdi. Ko'rib turibsan shu narsani. Lekin bir bochka suv, ani bir tomchi tushdi, shu narsani ichasanmi? Bitta bochka suv harom bo'ldi. Bu xuddi shu narsa tijoratda ham ani kichkina yolg'on aralashdimi? Yoki kichkina harom aralashdi, bo'ldi hamma narsa tijoratingni urib ketadi. O'shanga u halollik bo'yicha birinchi o'rinda deb bilaman, bu narsaga yetish uzig ham sabab halollik. Keyin bilasizmi, siz barakangiz nima deb o'ylayman? Umuman sizdakilarning barakasi nima deb o'ylayman? Ana gap bor, otang qilgan ish qilgan deydi-yu. Siz otda kasbni egallaganingiz, otangizdan eng zo'r lifehacklar, eng zo'r otangizdan zo'r kurslar olgansiz. Tekin. Bunday shu narsa. O'shani ota-ona qilgan kasbni farzand olib ketish u katta baraka bo'ladi. To'g'ri aytish shunaqa narsa. Armoningizchi bormi? Eng katta armon menimcha shu kunlar uzani otam ko'rmaganliklari. Bu narsa mana shu uydan ishxonaga kelgunimcha ham yarim soatlik yo'l. Bu har kuni bo'lmasa ham shu kunlari ashula bor Azim Mullaxonov. Farzandimni ko'rmadingiz ota deb. O'sha narsani eshitib har eshitganda ta'sir qiladi. Bu farzandlarimni ham ko'rmadilar, shu kuni o'zani ko'rmadilar. Menimcha har bir erkak uchun bu narsa armon bo'lsa kerak. Sherzod aka, hamma narsangiz bor bugungi kunda. Alhamdulillah. Hamma narsangiz bor. Hamma havas qiladigan insonsiz. Ko'pchilik havas qiladigan insonsiz. Nimandir shu yoshimgacha noto'g'ri qilganman, xato qilganman deb hech o'zingizga qo'ygan paytingiz bo'lganmi? Ko'p bo'ladi, haligacha ham bo'ladi. Endi u narsalarni endi hammasini ayta olmaymiz. Endi anu men bexatoman, yo men xatosini tan olmagan odam endi menimcha manmanlik bo'lsa kerak. Kibr deyiladimi? Yo bu ishni qilib qo'yib ham noto'g'ri qilmadimmi deb ko'p o'ylayman u narsa. Bir paytlar emas, haligacha bor u narsa. Bugungi kunda qaysi holatlarga g'ashingiz keladi? Agar biznesmen sifatida qaraydigan bo'lsam, ko'p insonlarni ko'ramaslik hozir ko'payib ketganmiz. Oddiy biznes taraflama qaraladigan bo'lsa, kimdir anu yaxshiroq tijorat qilib, yaxshiroq natijalarga erishgan bo'lsa, bu yoqdilar. Kimdir bor, yo nimasidir bor. Oddiy bahona topib qo'yishadi bo'ldi. Bu anu o'zini shu narsaga erishga harakat ham qilishmaydi, bu qadam ham qo'ymaydi. Bu endi anu kritika qilishda emas. Bu savolingizga aytaman, bu anu ko'ramaslik hozir ko'p o'zimni ham tushiradi-da. Hech shunaqa fitnalarga uchraganmisiz? Bo'lib turadi. Sherzod aka, mana ko'rsatuvimiz so'ngida
shunaqa savol bermoqchi edim. Bugungi kunda yoshlar sizni qaysi gapingizni eshitish kerak deb o'ylaysiz? Ana sizdagi tadbirkor bo'lishni orzu qilayotgan, havas qilayotgan yoki onalar. Siz onangizdan kelib chiqib gapirasizmi bilmadim, otangizdan kelib chiqib gapirasiz. Xulosa o'rnida nima degan bo'lardingiz? Bir og'iz so'z bilan. Xolasiz 10 og'iz gapiring, farqi yo'q. O'ziga ishonch bo'lsa, bo'lish narsani qilaman deb shart emas, o'tta kimdir bo'lishi, xolaga natijasiga erishadi. Nima maslahat ko'p sizdan so'rab kelishadi? Puldan tashqari. Jiyanlar orasida so'raydigan bo'lsa, endi hayotiy masala bo'yicha emas, tadbirkorlik bo'ladigan bo'lsa, o'zi qaysi yo'lga ketish? Qatta nima? Masalan, o'zlarining yo'nalishi bo'ladi. O'sha narsalar bo'yicha so'rashadi. Hayotiycha qanaqa maslahatlar so'rashadi? Ya, hayotiy ko'p bo'ladi endi. Oilaviy masala bo'yicha ham ko'p narsa bo'yicha maslahat so'rashadi. Men qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Qo'rqmay maslahat berasizmi? Men endi maslahat beradigan bo'lsam, mana bunaqa qilgin deb maslahat bermayman. Agar men san o'rningda bo'lganimda shu narsani qilardim deb aytaman. Men o'zimdan kelib chiqib, lekin bu narsani qilgin deb aytishga baribir. Hamman oilasi har xil. Tijoratda ham masalan, men hozir kimgadir maslahat bersam, hamman xarakteri ham har xil bo'ladi. U men oilamda ishlagan narsa uni oilasi ishlamasligi mumkin. Shezod aka, taklifimga yo'dimasdan uzoq yillardan keyin kelganingiz uchun ham yana bir bor rahmat. Xudo xolisi yaxshi kunlarda ko'rishingiz va tadbirkorligingizni har doim bir barakasini bersin, omadini bersin. Har doim odamlarning orasida yuzingiz yorug' bo'lsin, xuddi shunaqa. Farzandlaringiz rohatini rohatda ko'rib yuring. Xudo xolisi va'daga binoan yana bir yildan keyin xuddi shunaqa intervyu qilamiz. Bugungi eksklyuziv suhbat uchun, intervyu uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sizga rahmat. Demak, azizlar, ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling.